Hurmatli obunachilar, xo'p, best ishqozlariga 2010 yilda ishlab chiqarilgan rangi qora. Lux kondisioner. Xo'p, kraskalarichi? Kraskalari kapotida, betida bor. Kapotda, betida? Ozroq bor-a? Ha, ozroq. Qolgan joylari toza. Variantga ham kelishamizmi aka? Qancha puli bor chiqadi bunda? 1.5. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2011 yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, sariq rangda Matiz minaman degan obunachilarimizga 1000 puli borga Farg'ona viloyatiga variantga beraveramiz ekan. Tut. Matiz ishqibozlariga 2005 yilda ishlab chiqarilgan rangi oq Matizimizni obzorini boshladik do'stlar. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Matiz ishqibozlariga mana Matizimizni ko'rishingizlar mumkin. 4.5 mingga beraveramiz. Beraveramiz. Shu beriladimi yo'q? Beraveramiz. Necha picha? O'tib beriladi. Naqdga faqat. Ha, naqd. Nomer Spark ishqibozlariga, hurmatli obunachilar, xo'p, Sparkimiz 12 ga 13, xo'p, metallari bor, toza kraska, plus katta motor bu, Toshkent motor. Xo'p. Variantga ham kelishamiz, 2000 puli borga, 1 yildan 3 yilgacha. Mashinada direkt topga. Toza aka? 2010. Xo'p, do'stlar, 2010 yilda ishlab chiqarilgan Matiz, mana navrotlari bor. Musiqasini o'chirib tursak bo'ladimi? 2015 yilda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar, mana Matiz so'ragan obunachilarimizga. Xo'p, do'stlar, Matizimiz navbatdagisi 2012 yilda ishlab chiqarilgan Qo'qon mashina bozoridan. Necha yil buni? 2006. Matiz ishqibozlariga 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Xo'p, Qo'qon mashina bozoridan bu qismga chiroyli qilib Matizlardan taqdim etdik. Xo'p, 1000 dollar puli borga variantga chiqadiganlarni oldik. Bank orqali hammasidan oldik do'stlar. Xudo xolasi chiroyli qilib qo'ldan kelgancha sariqlardan ham oldik. Beslardan oldik, 8-9 Lux kondisioner hammasidan oldik, xudo xolasa. Like bosamiz do'stlar, kommentariyga o'z fikringizni qoldirsa, qo'llab-quvvatlab turasizlar, xudo xolasa 300 mingga oshib qolyapti. Gazini bosamiz. Sog' bo'linglar. Aka, necha yildingiz? 2010 yil. Hurmatli obunachilar, xo'p, best ishqibozlariga 2010 yilda ishlab chiqarilgan rangi qora. Lux kondisioner. Lux kondisioner. Xo'p, kraskalarichi? Kraskalari kapotida, betida bor chiqadi. Kapotda, betida? Chevrolet. Ozroq bor-a? Ha, ozroq. Qolgan joylari toza. Variantga ham kelishamizmi aka? Qancha puli bor chiqadi bunda? 1.5 puli bor. Shu Qo'qon atrofigami? Farg'ona viloyati. Farg'ona viloyatiga. Xo'p, 1.5 ming puli bor chiqaradi. Qolganini kelishamiz. Qolganini kelishamiz. Ana bo'lmasam do'stlar. Oyga qarab gaplashilmaydi. Tonirovkalar qilib bo'lgan-a, ruxsati bor. Mashinaning holati mana do'stlar, salonni ko'ringlar-da. Musiqasi bor ekanda. O'chirib qo'ying. Xo'p, mashinaning holati pulni tonirovka mashina. Pult, mult hamma yo'g'i bor. Salonga keladigan bo'lsa do'stlar, navrotlari bor, rul. Bu rul qanaqa rul bu? Hali yanni qilar ekanmi bu? Katalog chexol bar. Xo'p, keyingi yillarda olib o'tib beramiz shuni. Orqa ochiq. Bu do'm bilan qilardi. Xizmatchiligi. Hali jetavrni rullariga o'xshab ketar ekan. Kondisioner akkumulyatorlari ham yangi. Yangi qo'yib bo'lgan akkumulyator. Akkumulyatorlar ishlayapti, metallari bor. Kondisioner ishlayapti, metan joyida. Motor joyida. Best do'stlar. Mana ko'rib borasizlar. Chexollargacha qilib bo'lgan. Mana metan do'stlar, zapaskalar bor, shumka mashina. Shumka. Svetlari ham yonar ekan mana.
Nechta pul dedi o'zi buni narxini? Naqd pulga 4.5. Kelishtiramiz. Variantga 1.5 puli borib Farg'ona viloyatining atrofiga. Naqdga bermaganingiz bo'ldimi buni? Naqdga yo'q, hozir yangi keldik bozor. Birinchi bozor. Ha, hozir keldik. Xo'p, aloqaga chiqisha boradi. Telefon nomeringizchi? 91lik 202 02 01 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Qaqoz beraman. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2011-yilda ishlab chiqarilgan, xo'p, sariq rangda Matiz minaman degan obunachilarimizga 1000 puli borga Farg'ona viloyatiga variantga berib o'ramiz ekan. 4 ta balon yangi bunda ham. Oldi orqalar butun disha, motor hadovlar zo'r ekan. Xo'p. Salonlarni ko'rasizlar. Простой mashina. Xo'p, chexollar qilib bo'lgan, lilonim qilib bo'lgan rul holatlarimiz. Tablo 518 000. Balonlari mana holati. Motor holatlari mana do'stlar. Bu metanmi, propanmi? Metan. Orqa oldi pechat bunda. Orqa qas pechat. Hadovoylari yangi bo'lgan. Hadovoylari yangi qilib bo'libdi. Kraska o'tsa kerak-a? Kraskasi unday bor zo. Pul bormi bunda? Pul yo'q. Pulti yok. Metan. Çakilar yaxshi dostlar. 1000 puli borga Farg'ona viloyatiga variantga qancha 1 yilgacha? 6 oy 1 yilgacha. 1 yilgacha. Naqdgacha. Naqdga shu 3.5 mingdan chiqdi. O'tib beriladi 3.5 dan. Bunga baho berishmadimi? Yo'q, hozir kelib turibdi. Birinchi bozor. Nomerchi bunga? 91. 91lik 202 0101 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Mustangimiz YouTube'da. Hurmatli obunachilar, 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Matiz ishqibozlariga mana Matizimiz ko'rishingizlar mumkin. 4 ta yumshoq balon, mashinaning holati ko'rishingizlar mumkin. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, mashina Lux, Spark, rul, chexol, polilar qilib bo'lgan. Xo'p. Tablo 476 000. Xo'p, motorni ko'rasizlar hozir. Xo'p. Xo'p. Konditsioner bor. Konditsioner bor. Kenamish. Ekanamishligida bu. Ekanamishni. Mashinaning holati do'stlar. Zapaska bormi tagida? Yo, propanmi? Benzinda. Bu benzinda aka? Faqat benzin yurgan. Ha, metan qo'yilmagan. Qancha deyapsiz bu narxini? 3.5 mingga berib yuboramiz. Berib yuboramiz. Shu beriladimi yo'q? Berib yuborish. Pichcha. O'tib beriladi. Naqdga faqat. Ha, naqd. Nomeringiz? 91. 91lik 690 77 87. 77 87 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Kraskasi qayerda edi? Kraskasi mana shu tarafida. Xo'p. Kraskasi 102 sifirli. 102. Eshikda? Mana bitta petnosi bor. Kriloda petno. Qolgan joylari toza. Xo'p, aloqaga chiqa olasizlar. Telefon nomeringizni aytdik-a? Ha. Aloqaga chiqasizlar do'stlar. Spark ishqibozlariga hurmatli obunachilar, xo'p, Sparkimiz 12 ga 13, xo'p, metanlari bor, toza kraska, ip, plus katta motor bu, Toshkent motor. Xo'p. Variantga ham kelishamiz, 2000 puli borga 1 yildan 3 yilgacha. Mana shu yerda rek topga. Toza qolgan joyi javob. Qolgan joylari toza. Shapalaq deydi. Shapalaq deb. Rek topgachasi bor. Aka yurgani qancha? 230 000 yurgan. Motor hadovlari zo'r. Salon do'stlar. 4 ta 15 yangi balon qo'ydi. 15 ta yangi balon. 13. Bu olgan. Mashinaning holati. Metan bor, katta motor, pult bor. Mashinaning holati. Balonlar mana holat do'stlar. Ochdi.
Metan 65 talik. Arka mana çakları. Görüşüyle mümkün. Germetikeler joyida. Kança de yapsa ozu bunun arkana? 6.5 nakti ötü veriler. 2.000 bölü varga çıkar uğramız. Hop. Nakti kança ge vermez bunu? Bölü mü bu haber işte mi? 6.000 ge vermez. 6 ge vermez hazırda. 61 ge veremez nakti. Nakti ge 61 ge. Telefon numarası? 91'lik 127 00 18 18 rakamları ya Allah'a çıkıp olan işler mümkün. Bozoruz versin. Evet. Ne ki? 2010. Hop dostlar 2010 yılı işler çıkarılırken Matiz, bana navurutları bor. Müzikasını uçurup dursa buladı mı? Afterski düşüp buladı sizi. Hop balonla yumuşak dostlar. Variant kem gelişemizdeyken bunu. Pulkları bor, maşinanın kolatı. Doğalısı yaxşı, rengi kora. Variantki kança pulu boru çıksan ki? 1000 geç boru. 1000 pulu boru ge. Kança müddet? 3 yıl geçer. Yani sınavından hiç turu gen kuruyorum. Ana bulmasam. 1 yıldan 3 yıl geçer. Lüks kansanil, kaç tok kız? Kansanilleri bor, kaç tok kız. Pult mult hama yoku bor. Hama esası bor. Sen bufer, man bufer. Kim urkel onke hama yoku bor. Kiraz kası çeke bunu? Bana kiraz kasın kuzak et. Maş padiyip ki pasın sipilgen. Hop. Çilingen, kırılgen, joycu sipilgen. Saçılgen? Haa. Maş tamam mı ya? Polnaylar siptirdi, uzun bir siptirdi. Kırılgen, şilingen, joylar bu arada. Lekin çeki utmagan hiç kaysın. Oldu arka peçat. Oldu arka peçat, salon, çikol, bar, polik. 193.000 tablo, magnetofon, pioner, kalonka. Hop, şohları uzun, original şoka dostlar. Kaç dokuz zavat sıkıyor. Registrator, hamı yok mu? İndi o registrator. Orka oynuyorlar tamir yok ki. Haa. Kımatıdan kop koyulgen polikler. Orkadan görünüşler maşinamız. Kolatı dostlar. Hop. Kalonkala Kenworth. Pioneer magnetofon. Sen bu fer bu ortaydı. Tagi dayan ha? Sen bu fer bu. Uslitri yan olsa gerek? Uzu da uslitri. Sen bu fer bu. Ha uzu da. Kança ki bunun arka? 2010. 2010 yıl. Kuruyorum yine ki. Hadi çoğutu veriyoruz. Kuruyorum. Hop. Yapılacağımız gelişse. 1000 pulu borge 1 yıldan 3 yıl geçe var. Kuruyorum geçe sınavımızdan geçe çıkıyorum. Ana bu masam. İyi nakke bu haklaştın bunu? Yok. Hala bu haber işim. Hocam işte bir bazar geldim. Telefon numarı bünge? 91'li. Bir yaşa spike numarı. 127 0018. Rakamları gel oku. Geç çıkıp bağlanışıyla mümkün. Bazar izi versin. 2015 yılda ishlab chiqarilgan hurmatli obunachilar mana Matiz so'ragan obunachilarimizga rangi oq kraskasi bormi buni? Toza. Toza kraska. Qancha yurgan bu? 175 000 km yurgan. Mashinaning holati kraska toza ekan, balon 4 ta yangi. Tangirovkaga ruxsati? Bor. 1 yil bor ekan. Spark rule, sidina holatlarimiz bar, polik. Tasab qo'yilgan mejigar tablolari mana ko'rishingiz mumkin. Mashinaning navorotlari bor, chiroyli qilib qo'yishibdi, zo'r qilib. Oldini ko'rasizlar motor, bitta ko'rsatdim sizlarga. Metan kondisioner. Mashinaning holati mana do'stlar. Hop, boraylik. 15 ekan. Pulini so'rashyapti, necha pul ekan? 5.5 ming kami bor ekan. Lux kansalar, so'm ma'lum bor. Lux kansalar, shumkasi bormi? Tomi, tomiga tushdi. Tomigacha shumka. Zapaskalar tushmagan. Zapaska tushmagan metan bor. Bor. Yangi 24. Hop, narxi? 5.5 ming kami bor. 5.5 ming kamini qilib beramiz. A, variant yo'llarigacha. 3 oygacha beraveraman. 3 oygacha. Misol bir 3000 puli bo'lsa qolganini. Ha, 3 oygacha. Kelishamiz. Endi naqdga qanchaga baho berishdi? 5000. 5000 naqdga bermadingiz. Yurgani qololar? Ha, aka, bir qo'l qilsam bo'ladi. Bir qo'l. Telefon numeringizchi? 99lik. 030 46 46 raqamlariga aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, Matisimiz navbatdagisi 2012 yilda ishlab chiqarilgan Qo'qon mashina bozoridan. Xo'p, mashinamizning holati do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Kraskalari bormi aka buni? Ikkita eshik qonotda. Olgan joylari toza. Oldi orqalari pecha.
Netam bor balon holatlarimiz. Xo'p, motorga keladigan bo'lsak, motorlari mana do'stlar ko'rishlar mumkin. Hop. Oldi mana holatlari. Salonga keladigan bo'lsak, polik, chexol, xo'p, bar, stoka, patolog, rul holatlarimiz 258 000 tablosi. Magnitofon. Poliglarimiz ko'rishingiz mumkin, ishi holatlarimiz, luks mashina, orqa o'rindiqlar tonirovka, qipulgan metan bor do'stlar. Matiz minaman degan obunachilarimizga mana oq rangda. Xo'p, qozonlariga, arqa chaklariga keladigan bo'lsak, yaxshi o'zini chaki turibdi, svarka joylari ko'rinmayapti. Qancha buning narxi aka? 4200 shuberlani. Varianti bormi? Varianti naqd pulga. Bugungi bozorchi bermaganingiz naqdga qo'shilsa loqiga chiqsin. 37.5 beriladi. 37.5 ko'rda. Telefon nomeringizchi? 91lik. 204. 5552 raqamlariga aloqaga chiqib olinishlar mumkin. Navodo generalni so'rab qolsa-chi? Yana beraveradi. Beriladi-da? Do'stlar, aloqaga chiqamiz. Necha yil buni? 2006. Matiz ishqibozlariga 2006 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Matizimiz do'stlar, kraskasi? Bir qator asbijit. Metani bor-a? Metan, temir. Temir metallari bor. Mashinani pulti bor-a? Pulti yo'q-a? Xo'p, do'stlar, metan bor, motor holatimiz, xadavoy, motor, karobkalar, chotki. Oldi orqalar butun mashinada. Xo'p, balonlarga keladigan bo'lsak, balonlar yaxshi holatda, sakadiska. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, chexol polilar qilib bo'lgan. Qancha yurdi bu? 240 ming. Luks mashina. Xo'p, do'stlar, mana salon, stolka, patolog. Orqa balon mana holatlarimiz. Bu yerda metan. Xo'p, orqa chaklari, pioner kolonka. Qancha deyapsiz bu narxi? 2700 ozgina kami bor. İyi bermaganingiz bo'ldimi shu bozorda naqdga? 2300. 2300 ga bermayapsiz hozirda. Xo'p, qo'shilsa ketadi, xudo xolasa. Naqdan faqat. Naqd. Telefon nomeringiz? 90. 90lik? 848. 3348 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Bozoringiz bersin. Matiz ishqibozlariga 2005 yilda ishlab chiqarilgan rangi oq Matizimizni obzorini boshladik do'stlar. Xo'p, yumshoq balonlari, kojinlik qilib chixollar qilib bo'lgan sidinalariga. Mashinamizning holati. Metani bor aka? Metan bor. Salon luks mashina, polik, linoleum, stoka, patolog, rul. Hoppa, tablo 200 ming. Aka, motori, xadavoylari yaxshimi? Ha, motori joyda. Metan bor, moy yemaydi motor. Akkumulyator holatimiz. Bagajda ochsa bo'ladimi? Xo'p, metan do'stlar. Shumkan mashina? Shumka? Qancha deyapsiz aka buni? Naqdga 3 ga ketadimi? Xo'p, varianti yo'q-a? Yo'q, variantga yo'q. Qayerda ki mashina? Bog'dodda mashinasi ekan. Naqshtirga 3 ga ketadi deyshapti. Nomeringiz? 91lik. 153. 35-35 raqamlariga aloqaga chiqib olinishingiz mumkin. Generalni beramizmi? Navoda generalni so'rab qolsa. Beriladi-da? Bozoringiz bersin aka. Barchaga assalomu alaykum jigarlar, sizlar markaziy kanalda sizlar bilan men Muhammad Rasulov. Jigarlar, bugun bizning kanalimizda mehmoni Mini Million jamoasidan Rivojiddin.
Tojdin o'zining million YouTube kanalida birinchi turga start bergan. Bugungi birinchi turning sovg'alari va shartlari bilan sizlarni tanishtirib o'tadi. Assalomu alaykum markaziy obunachilari. Muhammad Rasul aka birinchi turga qo'yilgan sovg'alar va obunachilarni tanishtirib o'tmoqchiman. Bitta 250 ming rubl, ikkita 50 ming rubl, beshta 20 ming rubl, 10ta 10 ming rubl, 10ta 3.5 ming rubl hamda 50ta ming rubl pul yutuqlari qo'yilgan. O'yinimizda umumiy sovg'alar soni 228 ta, jami biletlar 2000 ta. Hozirda 500 ta biletlar sotildi. 1.5 mingta biletlarimiz qoldi. Bilet narxi 350 rubl. Muhammad Rasulga bundan tashqari bizning Telegram kanaliga obuna bo'lganlar uchun ikkinchi turga 100 ta bilet bepul sovg'a qilinadi. Ushbu video sarlavhasidagi ko'k yozuvni bosib, million jamoasining YouTube kanaliga va birinchi kommentariyadagi ko'k yozuvni bosib, million jamoasining Telegram kanaliga obuna bo'lishni yodingizdan chiqarmang. Bu o'yinimizda omad sizlarga 2 marta kulib boqish mumkin. Final kuni keyingi o'yinimizga 50 ta bilet sovg'a qilinadi. O'yinimizda ishtirok etish shartlari juda ham oddiy. Quyidagi raqamlarga to'lov qilib, chekini WhatsAppimizga yuborib qo'yasiz va biz sizlarga bilet raqamingizni yozib yuboramiz. Keyingi turlarda qanday sovg'alar qo'yishimizni xohlardingiz? Shu haqida fikrlaringizni kommentariyamizda yozib qoldiring. Finalimizda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin. G'ibatchilar lattasini chaynasin.